Biz tomonimizdan kerak bo'lsa 80 yilda Andijon viloyatida bajarilishi mushkul bo'lgan ishlarni amalga oshirganligingiz tahsinga sazovor. Bugun bir ustoz, bir oila boshlig'i va bir andijonlik fuqaro sifatida biz sizni boshqaruvingizdagi bütün qilinayotgan ishlar, ta'lim va tarbiya sohasidagi bunyodkorlik ishlaringizni e'tirof qilish joiz deb bilamiz. Bugun xalq ta'limida tarbiya berayotgan 52 mingdan ortiq pedagoglar nomidan sizga chuqur minnatdorchilik izhor qilamiz. Shuhratbek Qushabayev, e'tiboringizga siz haqingizdagi e'tirof va tilaklarni qabul qilasiz. Ta'lim boshqarmasi doimo sizdan albatta o'rnaga olamiz va yoningizda qo'shqanot bo'lib mehnat qilamiz. Ishlaganini aytish madohlik emas, bu shunchaki oqilga hamrohlik kerak. Shuncha ishni ko'rib indamay turmoqlik asl donolar uchun gumrohlik kerak. Baxtimizga sog'.